yaşanıyor çok şükür. 3,5 yaşında oldum ikisini yine buradan. Turkiya Izmirda zilziladan keyin 91 soat o'tib 3 yoshli qizcha vayronalar orasidan tirik holda qutqarib olindi. Jon olish faqat Allohdan. 4 kun betonlar ichida yotib ham bu qizcha tirik qolgan. Buni nima mo'jiza? Biz burada çok inandık. Çok bekledik ve sonunda işte herkesin duası kabul oldu. Bir yandan Hakan'ı duyalım, bir yandan görüntüleri izleyelim. Hakan, neden aktaracaksın? Cansın, 91 saat sonra çıkartılan Ayda bebek. Angren shahar Dukent qo'rg'onidagi ko'chalarda aylanib yurgan qo'ng'ir ayiq kecha otib o'ldirilmagan ekan. Bugun bu ayiqni tabiat qo'yniga qo'yib yuborishgan. Aytishlaricha, kecha ayiqqa uxlatadigan ukol qilib qo'yishgan. Toshkentda spirtli ichimlikka ruju qo'yib onasiga zug'um o'tkazgan ayol ogohlantirildi. Sergeli tumani Ittifoq mahallasida yashovchi 76 yoshli fuqaroga nisbatan uning uyida 2 nafar farzandlari bilan yashovchi qizi qo'pol va tajovuzkorona munosabatda bo'lgan. Buning sababi 40 yoshli ayolning spirtli ichimliklar iste'moliga ruju qo'yganida deb hisoblashadi uning qarindoshlari. Ilgari Sergeli tumani ichki ishlar organlari 1-son ichki ishlar bo'limi xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor podpolkovnik Svetlana Mun mahalla faollari bilan birgalikda fuqaroga alkogoldan qutulish uchun shifokorlarga murojaat qilishni tavsiya etishgan. Ammo ayol davolanishga rozi bo'lmagan. Harakatlardan charchigan keksa ayol yana ichki ishlar bo'limiga murojaat qildi. Tekshiruv davomida ayol tomonidan taqdim etilgan faktlar to'liq tasdiqlandi. Unga himoya orderi berildi. Uning qizi esa qattiq ogohlantirildi. Hozirgi vaqtda u xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektor va mahalla faolining nazorati ostida. Shodmonov ishdan ketadi, o'rniga boshqa nomzod ko'rilmoqda. Qonunchilik palatasida sog'liqni saqlash vaziri lavozimiga Abduhakim Mo'minovich Hajibayev nomzodi ko'rib chiqilib tasdiqlandi. Bu haqda deputat Rasul Kushirbayev ma'lum qilgan. Hajibayev shu kunga qadar sog'liqni saqlash vazirining birinchi o'rinbosari lavozimida ishlab kelgan. Qaror O'zbekiston Respublikasi prezidentiga yuborilgan. Eslatib o'tamiz, Alisher Shodmonov 2017 yilning fevralida O'zbekiston sog'liqni saqlash vaziri etib tayinlangandi. Prezident Shavkat Mirziyoyev shu yilning 15 iyul kuni Toshkent shahri va Toshkent viloyatida pandemiya bilan bog'liq vaziyat muhokamasiga bag'ishlab o'tkazgan video selektor yig'ilishida bu kasallik bilan pastga tushib mukammal shug'ullanmagani uchun Alisher Shodmonov va Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevga hayfsan e'lon qilgan. Shavkat Mirziyoyev Xitoy xalqaro ko'rgazmasining ochilish marosimi ishtirokchilariga tabrik so'zi yo'llaydi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 4 noyabr kuni Shanxay shahrida bo'lib o'tadigan import mahsulotlari 3-chi Xitoy xalqaro ko'rgazmasining ochilish marosimi ishtirokchilariga video aloqa orqali tabrik so'zi yo'llaydi. Bu Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpinning taklifiga binoan amalga oshirilmoqda. Davlatimiz rahbari o'zaro manfaatli savdo-iqtisodiy hamkorlikni kengaytirishning eng muhim jihatlari hamda koronavirus pandemiyasi keltirib chiqargan inqirozli holatlarni birgalikda yengib o'tish choralariga to'xtaladi. Tadbirda qator xorijiy mamlakatlari davlat va hukumat rahbarlari ham tabrik so'zi bilan chiqishi kutilmoqda. Qozog'iston chegarada cheklov choralarini kuchaytirishga qaror qildi. Qozog'iston koronavirus tufayli davlat chegarasida cheklov choralarini kuchaytiradi. Bu haqda respublika hukumati saytida ma'lum qilindi. Respublikada yashash guvohnomasiga ega bo'lgan chet elliklarga, ularning oila a'zolariga, Qozog'iston fuqarolarining oila a'zolari bo'lgan chet elliklarga endi davlat chegarasidan 90 kunda bir martadan ko'p bo'lmagan o'tishga ruxsat beriladi. Hukumat 57 mamlakat fuqarolari uchun vizasiz rejimning to'xtatilishini 2021 yil 1 maygacha uzaytirdi. 1 yanvargacha Xitoy va Hindistondan tranzit yo'lovchilarining Qozog'iston hududida vizasiz qolishi to'xtatildi. Ma'lumotlarga ko'ra, 9 noyabrdan boshlab Turkiya bilan amalga oshiriladigan xalqaro reyslar soni haftasiga 33 tadan 20 taga kamayadi. Pashinyan Isroilni Ozarbayjonga qurol yetkazib berishda aybladi. Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan Isroilni tan olinmagan Tog'li Qorabog' Respublikasi mojarosida to'g'ri pozitsiyani tanladimi yoki yo'qmi? Bu haqda o'ylab ko'rishga chaqirdi.
Isroil aslida yollanmaskarlar islomiy terrorchilar tomonida ekanligi haqida o'ylashi kerak dedi Pashinyan. U Isroil tomoni ushbu holat unga mos keladimi yoki u Turkiya singari davlat bilan bir lagerda bo'lishni xohlaydimi yoki yo'qmi o'ylab ko'rishga chaqirdi. Armaniston bosh vazirining so'zlariga ko'ra ertami kechmi Isroilning o'zi Anqaraning imperatorlik ambitsiyalariga duch keladi. Isroil Tog'li Qorabog'da armon genotsidini uyushtirish uchun Ozarbayjonga qurol yetkazib bermoqda degan Pashinyan. Avvalroq Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan Rossiya prezidenti Vladimir Putindan Tog'li Qorabog' masalasida yordam so'rab yozgan maktubiga to'xtalar ekan, bu holatni mag'lubiyatni tan olish deb atagan edi. Namanganda umra safariga jo'natishni va'da qilgan fuqaroga jinoiy ish qo'zg'atildi. Namangan viloyatida fuqaroning o'zi va oila a'zolarini umra safariga yuborishni va'da qilgan aviakassa xodimiga nisbatan jinoiy ish ochildi. Ma'lum qilinishicha 2020-yil 15-oktyabr kuni Namangan shahrida yashovchi fuqaro ichki ishlar bo'limiga ariza bilan murojaat qilgan. Murojaatga ko'ra 2020-yil fevral oyida Namangan shahridagi aviakassalardan birida ishlovchi shaxs arizachining ishonchiga kirib, o'zini, ota-onasini hamda turmush o'rtog'ini umra safariga yuborishini aytgan. Shu safar aviakassa xodimi fuqarodan 12950 AQSh dollarini olib, hozirgi kunga qadar aldab kelayotganligi ma'lum qilingan. Hozirda ushbu holat bo'yicha shahar ichki ishlar organlari tergov bo'linmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Toshkentda 14 nafar qimorboz ushlandi. 2020-yilning 26-oktyabr kunidan 27-oktyabr kuniga o'tar kechasi 30 yoshli fuqaro Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani Hamid Olimjon ko'chasida joylashgan ko'p qavatli uylarning biridagi xonadonni ijaraga olib, ushbu xonadonda qimor o'yinlarini tashkil qilgani aniqlangan. Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti xabariga ko'ra, u fuqarolar 33, 27, 21, 29, 36, 41, 44 30, 32, 28, 25 yoshli fuqarolarga qimor tavakkalchilikka asoslangan kartadan suvara o'yinini o'ynashiga sharoit yaratib bergan. Qayd etilishicha, ushbu fuqaro har bir o'yinda g'alaba qozongan shaxslardan 5000 so'mdan 10000 so'mgacha bo'lgan miqdordagi pul mablag'larini olib, moddiy boylik orttirgan. Tergovga qadar tekshiruv jarayonida 30 yoshli fuqarodan 780 ming so'm va 200 AQSh dollari miqdoridagi naqd pullar, 6 dona ochilmagan karta hamda 2 dona ochilgan karta ashyoviy dalil tariqasida hujjatlashtirib olingan. Mazkur holat yuzasidan Mirzo Ulug'bek tumani bo'yicha ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan fuqaroga nisbatan Jinoyat kodeksining 268-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. 2020-yil 28-oktyabr kuni qimor o'yinlarida ishtirok etgan shaxslarning harakatlarida ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 191-moddasida ko'rsatilgan huquqbuzarlik alomatlari bo'lganligi uchun tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, ma'muriy ishlar bo'yicha Mirzo Ulug'bek tuman sudi tomonidan ularning har biriga nisbatan 5 sutkadan qamoq jazosi berilgan. Dastlabki tergov jarayonida fuqaro jinoyat ishi bo'yicha Jinoyat kodeksining 278-moddasi 1-qismi bilan ayblanuvchi tariqasida ishda ishtirok etishga jalb qilingan hamda unga nisbatan garov ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.